Hozir. Sizga kim kerak ekan, singlim? Dadangiz keraklar, bolam. Yana uygacha g'albangizni yetaklab keldingizmi? Ay, meni g'alvam bas. Bu dadamni problemasi ekan. Oyijon! Bovla bo'l, mana tomdagi antenani ko'rib bering. Bo'ldi, dada. Otash. Yoshlikdagi problemam ana shunday turibdi-yu, ha? Oyijon! Ha! Bitta takoy narsa kelib Adijonni so'rayaptilar. Nima? Sinfdosh, Nigor. Ya, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Kelsangchi, ke. Ya, Nigor, yaxshi. Qanday bo'ladi? Qanday bo'ladi? Qanday bo'ladi? Ay, guldek bo'ladi. Yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimi, keling. Sinfdoshim Nigor. Qaynanangmi? Kallang joyidan, qanaqasiga qaynanam bo'ladi? Meni qaynanam emas, bu anavi kelinimni qaynasi. Biznikida yashaydi-da, uylari bitguncha turib turibdi. O'layvolmang. Prikolni ham tushunmaysiz. Kelinimni qaynasi. Hozir Nigor, kir. Chidasangiz bo'ldi, bu bilan bo'lma, dadasi. Labidan pardo.